Ramazon deganda ko'z oldimizga keladigan jamoaviy ibodatlardan biri bu taroveh namozidir. Taroveh namoziga kelayotganda yaqinlarimizni, qo'shnilarimizni, do'stlarimizni yetalab birga kelishimiz kerak. Nima uchun? Sababi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam man qoma ramazona imanan va ihtisaban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi. Kim Ramazon oyini kechalarini qoyim bo'lib o'tkazsa, uni gunohlari mag'firat qilinadi deb marhamat qilganlar. Aytinglarchi, Qur'oni Karim tinglab qoyim bo'lib turishdan-da afzalroq nima qila olamiz Ramazonda? Biz do'stimizga talab kelyapmiz u Ramazoni sharifda taroveh o'qiymiz deb. Ham o'zimizni gunohimizni mag'firat qilinishiga sabab bo'lamiz, ham do'stimizni gunohini mag'firat qilinishiga sabab bo'lamiz. Alloh taolo o'qiyotgan taroveh namozlarimizni dargohiga husni qabul aylab, gunohlarimizni o'zi kechirsin.